Bu quloqchin haqida uzoq gapirish shart emas, jigar. Bosib yuboradigan joyi. Sony XM6 quloqchinlari bu mukammal ovoz va ilg'or texnologiyalar birlashgan quloqchin. Sonyning yangi avlod quloqchinlari jahon darajasidagi Adaptive Noise Cancelling bilan jihozlangan. Bu har qanday shovqinni aniqlab, atrofdagilardan to'liq uzilish imkonini beradi. Dynamic Driver X texnologiyasi bilan har bir tovush tiniq, ovoz balansi esa mukammal bo'ladi. Siz musiqa, film yoki podkastni haqiqiy sifatda eshitasiz. Hi-Res audio sertifikati bilan eng nozik tovush detallarini eshitish imkonini beradi. Batareya quvvatiga keladigan bo'lsak, 40 soatni tashkil etadi. Kun bo'yi va undan ham ko'proq musiqadan zavqlaning. Zaryadi tugasa, 10 daqiqa quvvat bilan 5 soat musiqa tinglash mumkin bo'ladi. Bu haqiqatdan ham juda ham zo'r mahsulot. Multipoint ulanish bir vaqtning o'zida ikkita qurilmaga ulanadi. Masalan, laptop va telefoningizga. Ergonomik dizayn, yangi yumshoq yostiqchalar va yengil konstruksiya uzoq muddat qulay foydalanishni ta'minlaydi. AI yordamida ovoz optimizatsiyasi, qo'ng'iroqlar paytida sizning ovozingiz aniq eshitiladi. Fondagi shovqinlar esa susaytiriladi. Ilova orqali boshqaruv. Sony Connect ilovasi bilan shaxsiy sozlashlar, ekvalizer va noise cancelling kuchini nazorat qilishingiz mumkin. Shu va shu kabi barcha mahsulotlarni Anas Mobile do'konimizdan topishingiz mumkin bo'ladi.